Şunday qılıb bugün oxirgi günümüz sizlər bilan birgəlikdə. Sizlərə kətə rəhmat. Sizlər band bolışlarınə qaramasdan mənim bir həftə vaxt içində İslamı öyrənmək üçün vaxt ajratdılarım. Mən ulemaslar doğru qıldılarım çünki hər bir məsihilər bunu bilishi kerak, İslamı bilishi kerak. Several years ago I was in Ethiopia. Bundan bir neçə illər oldun, Efiopiyada bo'lganman. O'shanda bir yosh odam bilan uchrashdim. U o'sha paytda imonli edi, masihiy edi. Lekin u islom oilasida katta bo'lgan, musulmon oilasida katta bo'lgan. Hattoki uning ota-bobolari birinchi Efiopiyaga kelgan musulmonlardan. Yodlaringda bo'lsa, yuqorida men aytib o'tdim. Makkada Muhammad aleyhissalomni quvg'in qilishganda u o'zining 300 ta shogirdini Efiopiyaga yuboradi. Va mana shu 300 ta shogirdi Efiopiyaga qochib keladi. Va u yerda bu musulmonlarni Efiopiyaning shohi, masihiy shoh himoya qiladi. Mana shu yosh yigit o'sha musulmonlarning farzandi, o'sha birinchi musulmonlarning farzandi, avlodi. Hozir u masihiy va men undan so'radim, qanday qilib sen Iso Masihga e'tiqod qilding, Iso Masihga ishonding deb. U aytdi, shunday payt bo'ldiki, bizda qirg'oqchilik bo'ldi va oilam bilan yeyishga nonimiz ham yo'q edi dedi. But it was not adequate for both. Uyda hech narsa yo'q edi, faqatgina ozgina makaron bor edi. U shunchalik kam ediki, u faqatgina bir kishiga yetar edi. Va men bilardim bugun och uxlashimdi va bu birinchi marta emas edi. Uyimizga, bizning uyimizga qo'shnimiz kirib qoldi. U mehmon bo'lib keldi. Va islomda bilasizlarki, mehmonda yoki qo'shnini birdaniga dasturxonga chaqirishadi. Biz dasturxonga chaqirdik uni va bu makaron shunchalik kam ediki, u uchalamizga aniq yetmasdi. Va biz u yerda yedik, yedik, yedik va uchalamiz ham to'ydik. Va makaron ortib qoldi. Men stol tagiga qaradim. Juda ham katta mo'jiza edi. Unday bo'lish mumkin emas edi o'sha paytda, lekin bir masihiy do'stimning hikoyasini esladim, Iso haqidagi. Iso baliq va non bilan besh mingta odamni to'ydirganini esladim va bunday mo'jizani faqatgina Iso Masih qilish mumkinligini men aniq bilardim. Va 2 yil davomida masihiylarning hayotini jiddiy kuzatdim. Ular qanday yashaydi? Ularning masihiy hayoti. Ularni men jiddiy kuzatdim va men masihiylarning hayotini Isoning ta'limotida va Iso Injilning ta'limotiga mos ekanligini ko'rdim. Va masihiylarning hayoti va mana shu mo'jiza meni Isoga olib keldi. Va men Iso Masihga o'z hayotimni bag'ishladim. Va men Iso Masih orqasidan yuraman. Efiopiyaning boshqa joylarida Iso Masih haqida xushxabar aytaman. Sizlar bilan kelinglar 2 Korintliklarga yozilgan maktubni ochamiz. Bu yerda Pavlus shunday deydi: o'zimizni yana tavsiya etishni boshlaymizmi? Nahotki ba'zilarga kerak bo'lgandek, sizlar uchun yoki sizlardan tavsiyanomalar kerak bo'ldi. Butun insonlar tomonidan tan olingan va o'qilayotgan bizning qalbimizga yozilgan tavsiyanomamiz mana sizlarsiz. Ochiq ko'rinib turibdiki, bizning xizmatimiz orqali yozilgan Masihning maktubi sizlarsiz. Bu siyoh bilan emas, balki barhayot Xudoning ruhi bilan yozilgan hamda tosh lavhalarga emas, balki inson qalblari bo'lgan et lavhalarga yozilgan maktubdir. Karim xalqining asosiy qismi, asosiy aholisi muqaddas kitobga ega emas edi. Bu yerda qo'l yozmalar bor edi, lekin bu juda ham kam edi. Karimfilik xalqi masihiylarning hayotini o'qir edi. Va Pavlus shu yerda siz bizning maktubimiz deb. Xuddi shunday Efiopiyadagi birodarimiz hayotida bo'ldi. Unda muqaddas kitob bor edi.
Lekin o muqaddas kitobdan oldin Masihiylarning hayotini o'qidi. Masihiylarning hayotini tomosha qildi. Masihiylarning hayotiga e'tibor qildi. Va u bitta narsani tushundi. Eng kuchli xat, eng kuchli bu muqaddas kitob, osmondan tushgan kitob, bu Masihiylarning hayoti ekan. Chunki buni hamma ko'radi. Musulmonlar orasidamisiz yoki iymonsizlar orasidamisiz, buni hamma ko'radi. Keling, shu yerda ibodat bilan boshlaymiz. Osmondagi Otajon, senga rahmat, sen bizga sodiqsan. Rahmat senga, sen bergan dam olish uchun, yangi kun uchun. Shu kun davomida İslom haqida fikr qilishimizga yordam ber. Muqaddas ruhing bizning oramizda bo'lsin. Va senga rahmat etamiz bizning hayotimizda qilayotgan ishlaring uchun va yordam ber sening osmondan tushgan maktubing bo'lishimizga va bizni o'qiyotgan odamlarning hayotini o'zgartir. Insonlar bizni hayotimizni ko'rib, Iso Masihni bizda hayotimizda ko'rsin. Iso Masih nomi bilan. Amen. Iso Masih so'zi bilan ibodat qilamiz. Amin. Bugun sizlar bilan birgalikda 15-chi mavzuga yetib keldik. 15-chi bob bizning rejamiz bo'yicha 15-chi mavzu Islomga munosabat, Islom amaliyoti va Islom ta'limoti. Buning uchun uyga vazifalar bor. Marhamat, mana bu kitobdan, yo'l kitobdan 12-chi bobni o'qing. Munozaralar kitobidan esa 11-chi bob va 23-chi bob. Munozaralar 11-chi bob va 23-chi bob. Yana yodlaringda tutinglar, hamisha mana bu kitobni o'qiganlaringizda, yo'l kitobni o'qiganlaringizda, siz har bob oxiridagi savollarga javob, bir betlik javob yozishingiz kerak. Agar siz bu kurslarni ilmiy darajani olish uchun olayotgan bo'lsangiz, bu holda siz kurs ishi yozishingiz kerak. Islom va masihiy dinlarini taqqoslab. Endi biz sizlar bilan shariat haqida gaplashamiz. Shariat bu Islomning qonun-qoidalari. Bilasizlarki, Islom Arab davlatida dunyoga kelgan. Har bir odam buloqqa bo'lgan yo'lni bilish kerak, buloqqa olib boradigan yo'lni. Mana shu yo'lda turasan va ertaroq borishni xohlaysan, chunki u yerda suv bor. U yerda hayot bor. U yerda najot bor. Mana shu shariatdir. Shariat bu buloqqa olib boruvchi yo'l degani. Buning ma'nosi shundan iboratki, bu yo'lda ketayotganingda biz hayotga ega bo'lamiz. Mana shu yo'ldan borib. Shariat bu hayotga olib boruvchi yo'l. Hayot bu nima? Hayot bu qachonki bizning har bir ishimiz, hayotimiz Xudoning irodasiga bo'ysinishimiz. Albatta, bizda Qur'oni Karim bor. Lekin Qur'oni Karim hamma uchun ham tushunarli emas, chunki uning bir qismi majoziy tilda yozilgan, boshqalari esa oddiy musulmonlar uchun tushunarsiz. Lekin har bir musulmon o'z hayotini Xudoning irodasiga bag'ishlab yashashni xohlaydi va mana shu niyatda, mana shu xohishda musulmonlarning yangi bir yo'li, ya'ni yangi bir tasnifi shariat dunyoga keladi. Shariatda hayotimizning har bir jabhasida qanday yashashimiz, qanday yo'l tutishimiz yozib qo'yilgan. Men yaqinda Ogayo shtatida bo'ldim va u yerda ko'p masihiy loyihachilar va musulmon loyihachilar bilan suhbat bo'ldi. Men katta islom markazining imomi bilan gaplashdim va unga aytdim, siz nima qilyapsiz dedi. U aytdi, men telefonga javob beryapman dedi. Menga ko'p qo'ng'iroq qilishadi, hamisha mendan qo'ng'iroq qilib maslahat so'rashadi. Qanday qilishim kerak mana bu sharoitda yoki boshqa sharoitda deb so'rashadi. Masalan, mening otam o'ldi, qanday qilib merosni bo'lishim kerak, qanday qilib
Bolalar ortasında otamızın mirasını kandayı bölüşümüz gerek. Hani şu sorularga cevap verişim gerek dedi. Çünkü mesela ayetler, ben bir kız bilen uçuraşamam ve mende şubha bor. Nima kılışım gerek. Degen sorularını berişendi. Çünkü benim hatunum yomon. Bu bilen ajrashmoqchiman. Ajrashsam boladı mı yok mu? Ve imam şu sorularga cevap beradi. Bu cevaplarını o qayerdan biladi. Çünkü o şariat boyunca mutaxassis. Kim bunga bunday huquq berdi? Çünkü o mutaxassis. Ve insanlar maslahat bilan uning oldiga kelishadi. Keling bugün siz bilan birgalikda qanday qilib shariat dunyoga kelganligini bir qarab chiqsak. Biz yuqorida aytib o'tganimizdek İslomdagi nasihatlarni Qur'oni Karim berishadi. Qur'on nasihatlari bu juda ham yaxshi, lekin bu nasihatlarga bo'ysungan inson kim? To'g'ri bu Muhammad alayhissalom. Chunki u payg'ambarlarning muhri va u birinchi musulmon. Qanday qilib Muhammad alayhissalom hayotdagi muammolarni hal qilgan? Mana shu yerda hadis yordamga keladi. Demek, eng birinchi muhim bo'lgan muqaddas kitob bu Qur'oni Karim. Lekin ikkinchi hurmatga ega bo'lgan muqaddas kitob bu hadislar. Hadislar yoki og'zaki bizgacha yetib kelgan og'zaki jon. Bu islom vahiyining tarixiy tarafi. Qur'on Karimda hech qanday hikoyalar yo'q. To'g'ri, kichik bir qissalar bo'lishi mumkin, lekin bu yerda hikoya yo'q. Hadislarda esa Muhammad alayhissalomning hayoti yozilgan, hikoyalar yozilgan. U qanday dunyoga keldi? Bu og'zaki bir-biriga berilgan, bir-biriga uzatilgan hikoyalar. Mana hadislarda mana shunaqangi hikoyalar yig'ilgan. Bu Muhammad alayhissalom o'lgandan keyin 200 yildan keyin 880-yilga kelib yig'ilgan. Bu qanday bo'lgan? Masalan, men Umar bilan uchrashdim va Umar menga bitta Muhammad alayhissalom qilgan ish haqida aytib berdi. Va Umar juda ham insofli va ishonchli odam. Va lekin Umar o'zini bu hikoyasini Abdul Qatardan eshitgan. Men bilishim bo'yicha Abdul Qatar ham juda ham insofli va ishonsa bo'ladigan odam. Abdul Qatar esa bu hikoyani Alidan eshitgan. Xuddi shunday davom etib ketiladi. Bu og'zaki bir-biriga uzatilgan hikoyalar. Musulmonlar esa buni isnad deb atashadi. Ya'ni bu bir-biridan insonlar uzatilgan hikoyalar. Mesela ben Umar'dan eşittim. Umar Ali'den, Ali Abdülkatar'dan, bu Abdülkatar Yakup'tan, Yakup ise Muhammed Aleyhisselam'ın ayağını bulgen. O işe gebarıp da kaladı. Ve kub hadisler o işe onamız gebarıp da kaladı. Ve ben, yani Müslümanlar, bana şu hemen arasında tek şiramız, harbette, odam harbette, bana şu birbirine hikoyani uzatgan odamlar ishonchli odamlar bo'lishi juda ham muhim. Mana shunday qilib hadislar tuzilgan, mana shunday qilib hadislar yig'ilgan. Shunday qilib haqiqiy hadislar, hikoyalar yig'ilgan. Va bir nechta hadis kitoblar bor, lekin juda ham hurmatga ega bo'lgan hadis bu Al-Buxoriy yig'gan hadislar eng hurmatga ega. U 10 minglab hadislarni yig'gan va ularning orasidan 9082 dona hadisni aniq Muhammad alayhissalom qilgan ishlari deb u
ajratgan. Bu 97 ta kitobga yig'ilgan. Bu juda ham katta kitob. Musulmon olimlari bu hadislarni o'rganishadi. Chunki u ikkinchi Qur'ondan keyin hurmatga ega bo'lgan muqaddas kitob va aynan mana shu hadisga asoslanib Xudoning irodasiga qanday bo'ysunishni o'rganamiz. Hamkorlikka taklif etamiz. Xushxabar va ruhiy ta'limni chegaralarini kengaytiradigan dunyo miqyosidagi loyiha. Masihiy ta'limning hammabop bo'lishi bizlarning qo'limizda. Bizlarni loyihamizda ibodat va moddiy qo'llab-quvvatlang. Qolgan ma'lumotlar www.seminariya.com saytida. Savollar bormi? Bunga tarixiy ko'z bilan qaraydigan bo'lsak, bu Hammurabi qonun qoidalariga o'xshaydimi? Lekin yo'q, bu Hammurabi qonun qoidalari ancha yillar oldin 60'da yig'ilgan va u juda ham dono kishi bo'lgan. U va hamma xalqlarning qonun qoidalarini yig'ib, qonun qoidalar yaratgan. Bu yerda hech qanday boshqa xalqlarning qonun qoidalari muhim emas. Masalan, arablarda qanday bo'lgan, eronlarda qanday bo'lgan deb emas. Buning maqsadi Muhammad alayhissalom qanday harakat qilgan, qanday yashaganini, hayotini bilish. Hadislar sunnatlar orqali, ya'ni Muhammad alayhissalom bosib o'tgan yo'l hayotini ko'rsatadi va hadislar sunnatni tushuntirishni o'z vazifasi qilib bilishadi va hadislarning tomlari juda ham ko'p. Juda ham katta kitob. Va gohida bunda o'rganish uchun katta vaqt kerak bo'ladi. Agar buni Injil bilan taqqoslaydigan bo'lsak, Iso Masih o'lib, 3-chi kuni qayta tirilgandan keyin dunyoga keladi. Hadislar esa Muhammad alayhissalom o'lgandan keyin 200 yildan keyin paydo bo'ladi. Lekin Injil esa Iso Masihning Osmonga ko'tarilgandan keyin 20 yil ichida dunyoga keladi. Buni xuddi Qur'oni Karimga taqqoslasak bo'ladi. Qur'oni Karim ham Muhammad alayhissalom vafot etgandan keyin 20 yillar ichida vujudga keladi. Xuddi Injilga o'xshab. Birinchi masihiylar muqaddas kitob kerakligini tushunishgan va Iso Masih osmonga ko'tarilgandan keyin 20 yillar ichida muqaddas kitob dunyoga keldi. Lekin 200 yil emas. Biz siz bilan yuqorida aytdikki, Qur'oni Karim inson hayotidan yuqorida turadi deb. Qanday qilib Muhammadning hayoti osmondan tushgan vahiy Qur'oni Karimni qanday talqin qiladi? Bu yerda hech qanday bog'liqlik bo'lmasligi kerak. Yana ikkinchi savol. Agar Muhammad alayhissalom juda ham yaxshi Qur'oni Karimni yod bilgan va Qur'oni Karimga bo'ysungan inson bo'lgan bo'lsa, bu haqda Qur'oni Karimning o'zida ham Muhammad alayhissalom haqida biror narsa yozilganmi? Albatta, albatta. Qur'oni Karimda aynan mana shu narsa yozilgan. Muhammad alayhissalom birinchi musulmon. U juda ham komil o'rnak boshqa musulmonlarga va boshqa insonlar, boshqa musulmonlar Muhammad alayhissalomga qarash kerak, o'rnak olish kerak Muhammad alayhissalomdan. Siz to'g'ri aytyapsiz, Qur'oni Karim yuqoridan tushadi, hadislar esa inson hayotidan, pastdan. Mana shu yerda Muhammad alayhissalomning shaxsida vahiy va tarix uchrashadi. Hadislar juda muhim, chunki hadislarda Muhammad alayhissalom qanday qilib Xudoga bo'ysunganligini, butunlay bo'ysunganligini biz o'qiymiz, bilamiz. Hadislarda demak, mana shu hikoyalar uchratamiz. Buni agar eski ahdlar bilan solishtiradigan bo'lsak, hadis bu Tavrotmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Bu Tavrot emas, bu Mishna, ya'ni ko'proq bu ananalar, qadim ananalarga borib taqaladi. Yana bir savol bor.
Biz Müslümanlar için de desek buladı mı? Onun vakisi ve insan hayatı, tarih, birbiri de ajralmas narsa. Çünkü fakat ki mana şu tarih orqali insonlarga onun açıklığı yaxshi tushunarli bo'la oladi. Hatta sizning gapingizda jon bor, Muhammad alayhissalomning shaxsida tarix va Xudoning ochiqligi vahiysi uchrashadi. Mana shu, demak, gavdalanishning asosiy ma'nosi. Va muqaddas kitobda, Injilda mana shu gavdalanish Iso Masihda gavdalandi, Xudoning vahiysi Iso Masihda gavdalandi. Va butun muqaddas kitob bo'ylab insonlar bilan uchrashadi, insonlarning hayotida uchrashadi. Hattoki muqaddas kitoblarni yozgan odamlarning hayoti orqali namoyon bo'ladi. Albatta, ularning shaxslari, uning madaniyati bu muqaddas kitoblarda ko'rinadi. Bundan bir necha yillar oldin men musulmon lohiyatchisi bilan suhbatlashdik va mana shular haqida gap bordi. Bilasizlar, bu nafaqat lohiyatchi edi, bu Katriganing o'zi edi. Va Katriga qanday qilib Tanzil haqida gapirdi, Xudoning vahiysi va Muhammad alayhissalom bir xuddi trubachaday bo'lgan. Lekin Injil vahiysida esa Xudoning vahiysi insonning madaniyati, insonning shaxsida namoyon bo'ladi. Va bu inson, insonning shaxsi, bu ochiqlikning bir qismi. Pavlusda boshqa bir o'zining yozuv uslubi bor va Butrusda boshqa uslub bor. O'shanda birdaniga meni o'sha raqibim Katriga aytdi, "Qodirlaringmi hozirga devitsang, muqaddas kitob Injil o'zgarganligini tan oldi" dedi. Lekin muqaddas kitob bo'lmish Qur'oni Karim o'zgarmagan. Chunki Qur'oni Karim Muhammad alayhissalom shaxsiga bog'liq emas. Muhammad alayhissalom faqat Qur'oni Karimni insonlarga olib kelgan. To'g'ri, lekin shunday bo'lsa-da musulmonlar aytadiki, Muhammad alayhissalom Qur'oni Karimga bo'ysingan odam va u boshqalar uchun o'rnak va musulmonlar ulardan o'rnak olishi juda ham muhim. Va mana shu shariatning asosiy ma'nosi. Mana bu ikkita kitob esa ular asosiy manbalari, shariatning asosiy manbalari. Yana bitta manba bu qiyos, qiyoslash degan. Ya'ni agar biz Qur'oni Karimda biror bizning zamonaviy sharoitimiz yozilmagan bo'lsa, u holda biz o'shanga qiyosiy biror bir sharoitni, shariatni olishimiz kerak. Bu albatta bir san'at. Bu san'at juda ham muhim Qur'oni Karimni tushunish va mana shu shariatni shakllantirishda juda muhim. Va keyingisi shariatning vujudga kelishiga ta'sir qiladigan narsa bu ijma. Boshqacha qilib aytganda, kelishuv. Demak, hammasi, demak, Qur'oni Karimdan boshlanadi, keyin hadislar, keyin sunnah, ya'ni Muhammad alayhissalomning yo'li va keyin qiyos va undan keyingisi esa ijma. Mana shu hammasi, mana shu san'at, mana shu birgalikda Xudoni talqin qilishga yordam beradi. Va bular bilan ulamalar shug'ullanadi. Ulamalar mana shu narsalarni biladi. Ular dona. Ular mana shu narsalarni biladigan, hadisni Qur'oni Karimni yoddan biladigan, qiyos qila olish san'atiga ega bo'lgan va ular hammasi birga yig'iladi va ulamolar birga yig'ilib, ular alohida emas, birga yig'ilib, suhbatlashib va mana shu ijma kelishuv orqali Qur'oni Karimni talqin qilishadi. Ko'ryapsizlarmi? Gohida bir xil masihiylar, menga o'xshaganlar, arab tilini bilmasa ham uni tarjimasida o'qib,
Kur'an-ı Kerim'de şunda yozilgandi, buni talqin qilishga kirishadi. Bu juda ham soddalik hisoblanadi. Shuning uchun men hamisha musulmonlardan so'rayman. Mana shu yerda Qur'oni Karim nima deyapti? Qur'oni Karimni tushuntiring deb ulardan so'rayman. Ko'ryapsizlarmi bu talqin qilish usuli, talqin qilish qiyos san'ati, ijma, ularning hammasi bu katta bir va qiyin bir va ruhiy ish va uni faqatgina ulamolar qila oladi. Masalan, siz olib Qur'oni Karimni boshqa tilda, ingliz yoki rus tilida olib o'qib yoki o'zbek tilida o'qib siz ayta olmaysiz Qur'oni Karimni tushundim deb. Yana bir narsa, ijtihod. İctihad, bu ongli mehnat. Ongli mehnat. Çünkü biz hamma mana shu san'atlarni, mana shu san'atlarni yig'ib oldinga ketishimiz uchun qarondir bir qandaydir bir qaror qabul qilishimiz. Mana shu ijtihod. Shunday qilib, mana shu shariat uchun mana shu tizim juda ham muhim. Shunday qilib, darsimiz tugadi.